Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan biz UZB Minecraft. Mana shu bu parkurdan o'tishga harakat qilamiz. Qani olmasam videoni qani ketdik, obunachilar. Hop. Hopale. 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 Hoppa. Hoppa. What zo'r. Qanday o'tsak ekan bu? Qiyinga chiqyapti-ku. Oya, o'tdik. O'tdik, yana bir marta. O'tdi. Tugush. Obunachilar. Obunachilar, voshga. Bu yerdan o'tdik. Qo'yat. Yo'q, obunachilar, yo'q. Obunachilar. Yana qaytadan o'tishga to'g'ri keladi. Creeperga boqma, oyog'im tagida. Yo'q, qoch Creeper, Creeper. Creeperni o'ldirishga harakat qilaman. Tugash. Mana. Ana. Oxirisi. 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 Shuncha oxirisi bo'ldi. Oxiri yetib keldi. Ana ku, mana duduq. Oya. Yo'q, yana tushib ketdim. Yaxshi, mana spawn qo'yib qo'ygan ekan mana. Yo, yo. Obunachilar. Avval o'tdik, osonroq. What? Yana bir marta boyaga sakrash. Yana 3-0. Uchu. Ketdik. Mana chiqib oldik bu betga. Huy! What the eng qiyin tuyulyapti. Edi. Yo, bro, mana mana nihoyat biz ham yutarkanmiz-ku. Ezilib ketdim bu parkurdan o'tgungacha. Ularni ham olamiz. Bitta qoldirmay olamiz. Endi darajani ko'ramiz. Darajani ko'rasizlar, obunachilar, oxirida. Shuncha daraja bo'ladi hozir. Yo, bro. Let's go. Va nihoyat biz ham yutdik. Barchaga xayr, obunachilar, sizlar bilan O'zbek Minecraft bo'ldi.